built out of stone. Rahimjon o'g'lim baxtli, saodatli bo'lgin. Mana shu kelinimiz bilan bir umr baxtli bo'lib, umr guzaronlik qilib yashanglar. Dunyodagi nima niyatli bo'lsa, sizlar hammasi sizlar uchun. O'g'lim. Onang bilan bizlar sizlarning rohatlaringizni ko'rib yuraylik. Hammasi shu yaxshi tilaklar uchun, to'ylar yaxshi o'tsin. Murod maqsadlaringizga yetinglar. Uvali-juvali bo'linglar. Rahimjon, seni juda ham yaxshi ko'raman. Yaxshi ham bor ekansanlar. Mana senlarning sharofating bilan men shu yerlarga kelib, to'y qilib, senlarning baxtlaringni ko'rishlik nasib etdi. Allohimga behad shukr. Yaxshi ham 3 ta farzandim bor ekan. Endi 3 ta farzandimga 3 ta qiz keladi. Men yana 3 ta qizli bo'laman bunga. Xudoga behad shukronalar qilaman. Allohim baxtingni bersin. Dadang bilan men senlarning baxtlaringni ko'rib, quvonib yurish nasib etsin. Ilohim serfarzand, serdavlat bo'linglar. Akang bilan ukangga o'zing mehribon yo'ldosh bo'l, bir-birlaringga qanot bo'linglar. Ilohim baxtlaringni bersin, serfarzand, serdavlat bo'linglar. Dunyo turgancha turinglar ilohim. Senlarni ko'rib, baxtlaringni ko'rib, biz xursand bo'lib yuraylik. Xudolarim ham sog' bo'lishsin, xudochiligimiz abadiy bo'lsin. Ajoyib odamlar, xudolarim yaxshi ko'raman. Ilohim hamisha sog' bo'linglar. Boshimizga omon bo'lib, soyabon bo'lib turinglar. Dadang bilan senlarning baxtingni ko'rib yurish bizga hamisha nasib etsin. Yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Akajon, bugun to'yingiz munosabati bilan chin qalbim bilan tabriklayman. Baxtli, saodatli bo'lib yuringlar. Ota-onamni umrlari uzoq bo'lsin, bizani shu darajagacha yetkazib keltirishdi. Bundan buyog'iga ham boshimizda hammalarni ko'tarib yuraylik. Sizni to'yingiz bilan yana bir bor tabriklayman. Eng yomon kunlaringiz ham mana shu kungiday baxtli, saodatli o'tsin. Abdurahim akajonim yoshligidan juda ham tirishqoq, o'qish yaxshi ko'radigan, ilmga intiladigan bola edi. Joni sog' bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Ota-onamni, ukasini, meni baxtimga doim sog' bo'lsin. Shundoq farzandni katta qilgan ota-onamga ham katta rahmat, minnatdorchilik bildiramiz. Allohim o'zi asrasin hammamizni. Jiyanim Rahimjon, bugungi to'y kuning muborak bo'lsin. Tabriklayman. Kelin poshsha bilan qo'sha qarib baxtli bo'ling. Feruza opajon, sizni ham bugungi farzandingiz to'ylari bilan tabriklayman. Shu Rahimjon bilan kelin poshshani huzurlarini ko'rib, mazza qilib yashang. Nevaralaringiz ko'p bo'lsin. Doim uylaringizda yaxshi kunlar bo'lsin. Pochjon bilan qo'sha qaring, opajonsan. Rahimjon, seni baxt to'ying bilan tabriklayman. Ilohim kelin bilan qo'sha qarib, uvali-juvali bo'lib, ota-onangni baxtiga, qarindoshlarning baxtiga sog' bo'lib, o'zingdan ko'payib yurishingni tilayman. Faqat yaxshi kunlaringni ko'rish, eshitish, guvohi bo'lish nasib qilsin. To'ying bilan tabriklayman. Baxtli bo'linglar.
bo'lsin, osoyishtalik bo'lsin. Mana shu yerdan o'tganlarimizdan Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Qolganlar salomat bo'lsin. Xudolarimizdan aqlligi abadiy bo'lsin, ayrilmas bo'lsin. Ikkala yoshlarimiz qo'shgani bilan qo'sha qarib, ser farzand, ser davlat bo'lsin. Solih farzandlar bersin. Haqiqat ularga ham kelish nasib etsin. Ilohim, bismillahirrohmanirrohim. Shu o'g'limiz Rahimjon kelinimiz bilan baxtli, saodatli bo'lsin. Qo'sha bir ayol bilan bo'lsin. Dunyo turguncha tursin. Hammasi to'ylar hammalaringizga muborak bo'lsin. Yaxshi kunlar uchun. Amin. Allohu akbar.
you are the light, the world, and the stars upon everything else, and the night. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Keep it simple, I keep it true. All love I have I'll give to you. I keep it easy, I keep it real. All the love I have is what you I'll make it clear, I'll make you see, I'll hold you near, close to me. Amin. Allah'ım baxt taxtı omad bersin, gitmez davlat, serfarzand ser davlat bilgen ilohim. Bugungi to'ying muborak bo'lsin, nikohing qutlug' bo'lsin. Allohim ilohiy nikohingni yerga tushirib, bir ta nikoh bilan baxtli, taxtli, saodatli bo'lgan ikki dunyo saodatiga musharraf qilsin. Qo'yshapur ayolban serfarzand ser davlat bo'lib, ilohim sulolamizning davomchisi bo'lgani hamma vaqt oltin boshing amon bo'lsin. Kelin bilan qo'ysha qarib serfarzand ser davlat bo'lgin. Amin. Alloh akbar. Ilohim tinchlik, sog'lik bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin, to'ylar yaxshi o'tsin, baxtli, saodatli bo'lsinlar. Qo'shapur ayolban bo'lib, murod maqsadlarga yetsinlar. Bir davlat bo'lsin. Allohu akbar. Let's go by our dreams in a matte black car. Gold on my neck, now I shine like a star. Talk that talk, but they not on par. 125 BPM, still raise the bar. Let's go by our dreams in a matte black car. Gold on my neck, now I shine like a star. Talk
Gold on my neck, now I shine like a star. Talk that talk, but they not on par. 1, 2, 5, baby, yeah. Still raise the bar. Avvalambor assalomu alaykum deyishga ijozat eting qadrli xonimlar, janoblar, uzoq yaqinlar mana shunday fayzli kechaga va go'zal ayyomga qimmatli vaqtlarni ayamasdan yaxshi istaginglar, go'zal niyatlaringlar tashrif qudum ranjalagan xonadon egalari, eng yaqinlari, eng yaxshi istakli samimiylar, barchalar mana shunday go'zal koshonamiz ajoyib saroyimizda ko'rib turganimizdan chin qalbimizdan mamnunmiz. Jam bo'lishimizga sabab kechamiz sababchilari kuyovto'ramiz Rahimjon hamda kelin poshamiz Dilobor xonlarning baxt va visol oqshom bazm kechalari sababi ila albatta yozilingan noz-ne'mat va shukronlar dasturxon atrofida yig'ilib turgan barcha aziz mehmonlarimiz bilan mana shunday yaxshi kayfiyatda, yuqori kayfiyatda ko'rib turganimizdan chin qalbimizdan mamnunmiz. Albatta bugun el yurti ichra obro' e'tiborli xonadon sohibi va sohibalarining farzandlari ta'kidlab o'tganimizdek kuyovto'ramiz Rahimjon hamda kelin poshamiz Dilrabo xonlar mustaqil hayotga, oila atalmish muqaddas qo'rg'onga ilk poyqadamlarini va ilk odamlarini qo'yishmoqda. Yaratgan Allohdan so'rab qolamiz mana shu qadamlari xayrli, barakotli, fayzli bo'lmoqligini. Qolaversa Alloh huzuridan o'g'il va qiz, solih, soliha, muslim va muslima farzandlarning mehribon ota-onalari bo'lib yurishlarini va jamiyatning asosiy bo'g'ini hisoblangan oila atalmish go'zal ro'shaning chin ma'nodagi, asl ma'nodagi eng baxtli, eng baxtiyor juftliklaridan bo'lishlarini chin qalbimizdan yaratgan Allohdan sog'inib, istab, so'rab qolamiz. Bugungi kechaga tashrif buyurgan barcha azizlarimizga oqshom davomida faqat yaxshi kayfiyat, yoqimli kayfiyat, yoqimli hordiq hamrohligini tilagan holda oqshomimizni ochiqligiga e'lon qilamiz. Barchalarga yaxshi kayfiyat, hamrohligini tilagan holda bugungi mezbon ijodkorlarimiz jamoasi va yuqorida ajoyib xonishlarga siz azizlarimiz qalblarini mamnun etishga ulgurgan ajoyib san'atkor, ajoyib iste'dod sohibi Adhamjon Aminov boshchiligidagi bir guruh mezbon sarbon ijodkorlarimiz jamoasi bugun sizning xizmatingizda o'zlarining eng haroratli, eng qaynoq va eng yoqimli, eng raqsimkor ohanglaringlar kechamizni, shodiyonamizni to ibtidosidan intihosiga qadar sizning xizmatingizda bo'lishga shay bo'lib turishdi. Mamnuniyat ila takroran sahnamizga Adhamjon Aminov jamoasini chorlaymiz va yaxshi kunlar barchamizga yana bir bor muborak bo'lsin deymiz. Marhamat. Muharrem bo'lsin, ko'ngillar marhamat qilamiz. Kelinglar. Seni
iloho amin. Poki Parvardigoronam o'zingni farzi bilan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam sunnatlari bilan amalga oshirilayotgan to'ylarimizni, bu yoshlarni o'zing yaxshilikda jam qilgin, oralarni xayrda, barokatda jam qilgin, yoshlarni baxtini bergin, saodatini bergin, ota-onalar rohatlarini ko'rsin. Ya'ni yaxshi kunlarda, haqiqalarda yana diydor ko'rishinglar. Uylamagan solih yigitlar, solih qizlarni olishligini Alloh o'zi muyassar aylagin. Har bir xonadonda shunaqa kun, shunaqa to'ylar bo'lsin, yaxshi kunda yana xizmat qilishingni Alloh o'zi muyassar aylasin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azaban. Allohu akbar. Xush kelibsiz kuyov bola, baxtli, saodatli bo'ling. Qo'sha qaring yoringiz bilan. Kelin-kuylarimiz shaniga bitta guldiroz olqish bo'lsin. Tabrik sifatida izhor etamiz va kechamizni ajoyib tarzda davom ettiramiz. Sahnamizga elimiz, Ardog'dagi mehmon san'atkorlarimiz tashriflari bor va to'y egalaridan kelin-kuylarimiz mana shunday yaxshi kun, tarixiy sana shukrona kun munosabati bilan chiroyli tarzda muborakbod etishimiz mumkin bo'ladi va ssenariy bo'yicha davom etishga harakat qilamiz va bugun oqshomimiz davomida juda ham bir fayzli, tarovatli tarzda davom ettirishimiz mumkin. Sababi san'atkorlarimiz ketma-ketligi, mehmonlarimiz ajoyib izhorlarli sovg'alarni bugun yoshlar uchun tortib etishimiz mumkin bo'ladi. Bugun xizmatda bo'lgan yaqinlarimizga ham tashakkur izhor etamiz. Hammalarga yaxshi kayfiyat, yoqimli xotir, yoqimli ishtahalar hamrohligini tilab qolamiz yana bir bor. Jannat makon O'zbekistonimizga, mustaqil vatanimizga hech qachon ko'z tegmasin. Ona yurtimizga mana shunday yaxshi kunlar, go'zal to'ylar, yaqinlar davrasida jam bo'lish juda ham yarashadi. Bilamizki, xalqimizning yaxshi kunlari voqea bo'layotganimizda eng yaqinlar, qarindosh, yor birodar, do'stlar qilib aytganda eng samimiylar qo'shnovida o'tishi albatta bu tabiiy hol. Va bunga qo'shimcha qilib san'atkorlarimizni ham qo'shib chaqirishimiz mumkin. Mana shunday to'ylarimizda, bayramlarimizda albatta shukuhi, fayzi albatta san'atkorlarimizsiz, ijodkorlarimizsiz bo'lmaydi. Bugun ham ana qolgan holda oqshomimizni chiroyli tarzda ochib berish uchun yurtimiz, elimiz Ardog'dagi san'atkor Bahrom Nazarov janoblarini guldiroz olqishlar bilan sahnamizga chorlaymiz. To'ylar barchamizga muborak bo'lsin. Marhamat.
Kelin-kuyovlarimiz qo'shnilarimiz baxtli, saodatli bo'lsin. Alloh yaxshi o'g'izlar bersin. To'yda kelganlarning xonadonlarida ham shunaqa chiroyli to'ylar bo'lsin. Yaxshi kayfiyatda deymiz qo'shnilarimiz uchun.
Salomat bo'lishsin. Mehmon ijodkorlarimiz jamoasiga Bahrom Nazarov janoblariga tashakkur izhor etamiz. Barchalarimizga yaxshi kayfiyat tilaymiz va yoshlarimizni duolar ila siylab ularni muborakbod etish uchun davra markaziga mamnuniyat ila yoshlar ulug' qadrli aziz buvijonlarimiz nomidan Muborakxon hamda Sabohatxon onajonlarimizni man mumkin bo'lsa agar malol kelmasa davra markaziga chiroyli tarzda chorlagan holda tabriklarni, duolarni izhor etishlarini yoshlar uchun nabira kelin nabira kuyovlarni qutlab muborakbod etish uchun davra markaziga samimiyat ila mehr muhabbat ila chorlab qolgan bo'ladi. Marhamat, buvijonlarimiz Muborakxon, Sabohatxon onajonlar agar shu yerda bo'lsanglar davra markazi sizlarga muntazir yoshlarimizni chiroyli tarzda go'zal kun, go'zal ayyom, uzoq yillardan beri orzu kutilgan duolarda so'ralgan va bugun o'z ijobatini eng yaqinlar bilan birgalikda chiroyli tarzda ro'yobini topayotgan tarixiy shukona kun bilan yoshlarimizni yana bir bor muborakbod etishlarini va duolarni yana bir davom etishlarini so'rashdan qolamiz. Buvijonlar marhamat kelib qolinglar. To'ylar yana bir bor hammamizga muborak bo'lsin. Buvijonlar assalomu alaykum. Charchab qolmayapsizlar, kayfiyatda yaxshi, ko'z tegmasinlar. Kuyov to'ramizni, kelin boshimizni duolar bilan siylab olishlar mumkin. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Zotga yaqinlangan yoshga baxt tilayman, sizlardan tanki sog'lik, biznikdan ko'paysin. Xudoga hammaga baxtli bo'lsin, yaxshilarga qolganlari salomat, hamma to'ydibdi, hammani xonadonida to'y bo'lsin, g'am bo'lmasin, hamma o'ylagan hamma yaxshi niyatlarni yoshi bolalarimiz qo'shgan bilan o'sha tarzda o'zlari ko'payib qo'yib falak yozsin, hamisha baxtli bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin, sog'-omon bo'lsin, yig'ma davlat bo'lib, oilalari shularni vafot bo'lsin, hammasi salomat bo'lsin, to'ylarimiz chiroyli bo'lsin, baxtli bo'lsin. Qo'linglar bo'sh bo'lsa agar buvijonlarimizni sha'niga yaxshi istaklarga qo'shilgan holda guldiroz olqishlarni izhor etamiz. Buvijonlar yaxshi istaklar o'z ijobatini topishi albatta. Barchamiz tilakdoshmiz, inshaalloh keyingi yil beshik to'ylariga yetqizsin. Ana o'sha beshik to'ylarga va beshik to'ylarda bo'lajak mana shunday go'zal bazmlarga tayyorgarchilik yaxshi istak bilan sizlarni bir repetitsiya qildirsak, agar yo'q demasanglar, xo'p desanglar, chiroyli tarzda davra markaziga raqslarga chorlaymiz. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat, marhamat buvijonlar. Qani ketdik. Milliy an'analarga raqslarga chorlaymiz. Barcha onajonlarimiz sho'rlaymiz.
Hani dasturxonga duo qilamiz. Ilohim. Tinchlik hojlarimiz salomatlik to'rtni jamiyatni boshqa. Ilohim baxtli sonlarga bo'linglar. Qo'sha qarib baxtli sonlar bergan. So'limizga shoh aql farzandlar bersin. Doim sog' salomat bo'linglar. Allohu akbar. Muborak bo'lsin kuyov bola. Tanjoningiz sog' bo'lsin.
Labday amajon o'sha o'rtamizlar. 4 nafar amajonimiz bor ekan. Mumkinmi sizlarni? Ha? Davra markaziga chorlasak bo'ladimi? Agar mumkin bo'lsa chiroyli tarzda mana tarixlarga muhrlanmoqdasizda bugun jiyanlarni to'yidan chiroyli tarzda bir ertaga 5 yil, 10 yil, 20 yildan keyin ko'rib, voy shunaqa chiroyli bo'lgan ekanman, ha. Hozirdan ham chiroyliman deb maza qilib o'zinglarni eslashib, ko'rishib, va xohlasa mana shunday yaxshi kunlarni xotirlab o'tirishinglarga bir imkoniyat. Menimcha 4 nafar degan qanida? Sifatlarmi? Kela qo'yganman jonim. To'ylar muborak bo'lsin. Mana qudalarimizni, yigitlarimizni kuzatib bordik. Endi faqat mezbonlarimiz o'zimiz qoldik va xohlasa ana endi maza qilib tabriklar bo'lsa tabriklarni izhor etgan holda maza qilib davrani to'ldirib to'yga nishonlasak bo'ladi hozirdan ham. Kechga ham bor xudo xohlasa, bu yoqqa ham borasizlar. Ko'z tegmasin, Alloh kuch-quvvat bersin. Kimdan boshlaymiz? Tabriklar. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mezbonlar. Xush kelibsizlar. Mana shu fursatdan foydalanib yaxshi tilaklarni bildiraman. Ilobar bilan kuyovimiz Rahimjonlar baxtli bo'lsin. Ilohim shularni rohatini onajonim va mana shu ukam Farruxjon, Diloram kelinim ilohim baraka topsin. Ilohim shularni rohatlanib ko'rib yurishga nasib qilsin. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Baxtlisi butun bo'lsin. Eng yaxshi niyatlarni shularga tilayman. Ilohim sog' bo'lib, baxtli bo'lib yursin. Salomat bo'lib, bir yo'l o'zib qolganlar qo'shilishadi va raqsida jo'r bo'lishadi xudo xolasa. Adhamjon do'stim. Qani marhamat davlatni taklif qilamiz. Kabutar maktubini darrov borib yora yetir. Chiraganga dardimni doston qilib aytmagin. Yomg'ir yog'ib qandim Samarqanddan qaytmagin. Chiraganga dardimni doston qilib aytmagin. Havo aynib qoldim Samarqanddan qaytmagin. Sog'inganim yozdim yazdım, yüreğim, herkes sizden soğazım ey.
Nega bugun ko'zlaringda yosh qizim baxting tilay duo qilay jonu jahonimsan mani rost qizim bergan tarbiyangiz unutmayman hech qachon sizning aytgan so'zlaringiz yodimda har qachon endi o'z uyimga bugundan bo'ldim-ku mehmon otajon Bitta duo qiling ilohi amin. Tinchlik xotirjamlik salomatlik bo'lsin. Boshqa bir baxtli sog'lik bo'lsin. To'rimichali sog' aql aql farzandlar ato etsin. Bitta qizim boshli baxtli bo'lsin. Amin. Amin. Alloh akbar. Alloh. Ko'p bo'la, Alloh omonatini ehtiyot qiling. Baxtli bo'linglar, qo'sha qaranglar, sog' bo'linglar. Bergan mehringiz yodimda doim bergan tarbiyangizni oqlay iloyim yaratganimga bordur bir iltijoyim butun qilgin qizim baxtini xudoyim sizning bergan mehringiz yodimda doim bergan tarbiyangizni oqlay iloyim yaratganimga bordur bir iltijoyim butun qilgin qizim baxtini xudoyim butun qilgin qizim baxtini xudoyim jon qizim It's always second nature for me to put you first.
I will call you later if I could find the words. I know that I should hate you, 'cause you're easier to blame. But I won't look back on our love like that. No, I can't pretend I don't know your body like the back of my hand. Nobody can hold me in the way that you can. Even when you go, I'll never forget you. Baby, for tonight, can we just forget and push our problems aside? I still hold your name to every tear I cried. But I hope that you know I'll never regret you, never regret you. I hope that you know I'll never regret you, never regret you. Though we got our issues, darling, everybody does. I'll say that I don't miss you if a lie is what you want. I kept every photo and I hold them like a grudge, 'cause I still look back on our love like that. No, I can't pretend I don't know your body like the back of my hand. Nobody can hold me in the way that you can. Even when you go, I'll never forget you, never forget you. Baby, for tonight, can we just forget and push our problems aside? I still hold your name to every tear I cried. But I hope that you know I'll never regret you, never regret you. I hope that you know I'll never regret you, never regret you. They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we'll make the mundane our masterpiece. Oh my love, I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down till we're dead and buried, on the edge of your knife, staying drunk on your vibe. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so wild. We'll be ordinary. You got me kissing the ground, we'll be sanctuary. Shatter me with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found hopeless hallelujah on this side of heaven's gate. Oh my
laying me down to a dead and buried on the edge of your night, staying drunk on your vine.